Mumkin. Barchalarga salom do'stlar. Bugun video sizlar bilan mana shu Roblox o'yinida hamma o'rtoqlarni o'ynab, maska o'ynaymiz. So'rtmaylik. PUBG o'ynaymiz. Hali kechqurun stream qilayotganda PUBG o'ynaymiz. Давай Minecraft o'ynaymiz, zo'r o'yin bor. Yo'q, Minecraft emas. Zo'r zo'r bor. Ko'rsataymi? Bu desa qarab tur. Yo'q, Minecraft emas, Roblox o'ynaylik. Men Roblox o'zim o'ynama, mashinada o'ynama. Bir tabiiyki Nima? Da kiraman. Chotki. Piramida bor. O'shani chiroyli yo'q, 10 ballik sistema berib chiqasan. Do'stlar, mana Mana, 10 minut vaqtim Mana, ketdi shunga. Mana to'li. Mana. Qara. Boy? Boy? Ha, boy. Qaysi Minecraft? O'zbekiston. Бля, yana qayerdasan, Habi? Ha? Voy, voy, бля. O'sha yerda tur. Boraman hozir. Habi. Ha? Ha? Hozir. Ha? To'xta, bir joyga tepa qilaman. Nima anaqasi? Men bu bilan borishim kerakmi? 8 ta bitta bu mana orqasidan borgan. Bu bilan orqasidan borishim kerak deganlar. 8 ta 1. Ye? Bundan oxiri qani? Ha? Ama kim bu? Ketdik bo'ldi, men oldingdaman. Bu emas, oddiy narsa. Kel. Ketdimi? Ha? Voy, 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 mana ekan, mana ekan, mana ekan. Lekin oxirigacha bitirmabsan, a? Sen ayoqdan kirib, bu yerdan emas. Sen narsani qo'yib yuboring. Yo'q, Mirzo senga ko'rsataymi uyi? Meni tashlab ketdinglar. Ha, u yo'l qo'yib qo'yganmiz o'zim. Anaqa. Faqat oxirigacha emas. Kir. Sen ichkari kirgin. Vuy. O. Qanaqa kiradi bu yerga? Ana kiradigan joy bor u. Ana chuqurcha qo'la qo'yganman. Tushda mana bunaqa necha? 21 ekan-ku. Dalma. Jonli qo'ysam na? Xohlasang qil, xohlamasang. Kim TNT qo'ydi bu yerga? Qaysi haromidan qo'ygan qo'ydi. Qot. Shunaqa qayerdasan? TNT. Ha, ketdik TNTni orqasidan yur. Qani endi uy qayerdan kiradi endi bu yerga? Mirjali, lo'qmisan shunchalik orqaga qara. Mana, dumaloq teshik. Yo'q, aka. Botmi? Ha. Ha, yur, yur, yur Mirzo, TNTni orqasidan. O, ana yo'li bor. Kirchi. Zerkan bor qo'ygan. Mana shu yerda yashab qolish kerak. Bu mani uyim. Komanda bloki bu bormi bu yerda? Uy qurasalar xohlasan. Nima joyga? Aka, ha. Do'stlar, bularga sizlarni talab qo'yganman. Hozir men baryer olaman, baryer. Xohlasalar tepaga uy qurlaring. O'sha gapirish boshlab. Baryer olaman men hozir. Rozi bo'lasizmi? Chiqib Hozir basseyn bor tepada. Basseyn yoki biz tashlasak mayli. Ha, Habi nima bo'ldi? Yo, narsa qilyotdi. Shunda o'zimi? Ana, ana ochilasi. Nimagadir baryer bo'lmayapti, jigarlar. Janada bekitib uy portlatsang tiqqinaman. Yo, portlatmayman, nima portlataman? Xohlasalar kellaring. Ana, tepaga chiqinglar, tepaga, tepaga. Tepaga, tepaga. Ana shu suvdan bizib o'zlaring uy qursalaring bo'ladi. Kaltak temirlaring yo'q anaqa. Kamera. Biz ham bormizmi? Ha? Biz ham bormizmi? Ha, bu yerga kameralar qo'yilgan. Bizlarning shundoq bilinadi. Nega tepaga qo'y? Yo'q, boshqa joyga qurma. Mumkin emas. Do'stlar, hozir bitamiz. Aka, ha, 5 minut, men hozir kelaman. Bu mani emas. Kitobxona bu. Deymi? Yur, ichkariga kir. Ichkarida yur. To'ta baryer Xohlasang mana mana yo'q qursang. Past joy yaxshi ko'rasanmi? Oxirigacha san uyi ko'rganing yo'q. Bu yoqqa kel uyga. Mirjan sen ham kel. Ha, 5 minut, 5 minut. Sen yotoqxona. Vana xona do'stlar. Sen bitta u narsani ol, zacharlarga. Yo'q, bir shakar deysan. Habi. U bilan, ha? Hozir 5 minut bo'lguncha. Xohlasang birga yotamiz. Video olamiz, o'tiramiz va Bu kirgan joying oddiy. Bekinadigan joy. Mirjalol xohlasang mana kitobxonani buzib uy qur yerga. Sandiq bilan nima bor? Ha, ikkalang. Yana oldingda yo'qmi? Mirjalol bilan. E, Habib. E, давай, mana shu videoga 15 ta like yig'ib bergan odam anaqa. Video yozasanmi sen hali? Ha? Sandiq ekan yo'q aytasan. Mana shu videoni agar 15 ta like yig'sa, Habibning o'rtog'imni uyida yashab qolaman videosini ikkinchi qismini chiqazaman. Aytgancha PUBG videoimni ikkinchi qismini chiqazaman agar 15 ta like yig'ib bersa. Faqat yozishdan chiqibdi uzr. Hop. Bu videodan keyin bitta video olamiz va uni jonli anaqa qilamiz. Jonli qilamiz. Uyga. Sen ikkalang bitta uy topib qo'ydim sizlarga. Mirjalol. Ha. Ish qilib Habibning uyini ko'rdinglar, to'g'rimi? Usta yaxshilab обзор ni qilib beraman. Mana bu hovli desa ham bo'ladi. Нормально hovli desa ham bo'ladi. Bot qach. Nima? Hop. Bot Habibning xonasi. Xonasi endi drakon bilan urushamiz jonlida. Boshqa qishlog'i. O'sha yerga uy qurasanlarmi? Ya kerak emas, ishlaveramiz. Mana. Habib ulamcha yashash videosini qo'yaman. Wow. Aka, men bilan Xohlasalar bo'lsalar sizlarga musoqadan yurlaring. Ana normal. Ikkinchi ham Ha? Mashinasini qo'yaman. Dai ko'rsat ikkinchi ham bu обзор ni qilib oldim. Hamza O'tir, vagonga. Chiq. Ehtiyot bo'lib o'tir vagonga. O'tir. Voy, dali hali o'n ketdi deysan, o'tir. To'xta, o'tirib olaylik. To'xta, to'xta, yurma. Qo'y, Qoch, Bo'lasan, narsa qildim. Qo'y! To'xta, to'xta, mana o'tirib oling. Sig'maysan, Habib. Bos oldiga. Mirzo keling. Kel bunaqa. Nima, nima? O'zim boraman. Wow. Wow, sekin, sekin, sekin. O'ylama. Qanaqa Mirjalol? Wow. Tepaga chiqib pastga tushar ekanmiz, ya. Faqat tepaga chiqib pastga. O'tir, tush. Qoch! Uzr, buzildi. Voy. Yo'q, sehrlimi? Voy, mol o'tiribdi. Mol mazoqlar ekanda. Mol tushdi, qo'ydi. Tushdimi? Yo'q. Voy, tepaga, voy, voy. Habib menga o'tirsa ko'rmayapsanmi? Voy, voy, voy. Mol to'xta, mol bilan. Voy, tepaga chiqdik. Muncha uzoq yo'q, Habib. Uchib borganimda tez boraman. Kim bizda? Qoch. To'g'ri. To'xtab tur. Mana vagoncha bor. Voy, nima? Oldi buzildi-yu. Qachay. Oldinmi bizga ko'ch. Oldinmi bizga ko'ch. Muncha uzoq yo'l bu. Nima? Nima ichdik? Mana bunda borgan yaxshiroq. Bunda borgan uzoqroq. Jolli, jollida lekin shunda boramiz. Kuchim berdi. Ha, jonlikda o'lib qolaman-ku. Anaqa kuchi, tush. O, kuchi suv yeydi. Muncha uzoq. Bilasanmi, men buni qancha? Endi dragon bori, Ha? o'shani yoniga ketasan. A! Qanaqa uzoqligini bilasanmi? Qanaqa qo'llarim og'rigan. O'zing qurgansan hammasini. Ha. O, ikkita termit vagon. To'rtta. U qayoqqa ketding? O'zi Ender ko'zlarini yerda ko'rayotganimdan ko'rdim. Voy qishloq. Voy qishloq. Ye? Keldingmi qishloqga? Ha? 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 To'xta turishadi. Qimillama. Ketdik, orqamdan yur. Otlama. Qanisa? Mana mana suv tepasi. Kel. Tush. Tush. Tana tana yoniga bor. Opa. Vagonni yo'l orqasidan yursang, ko'rasan. Vagonchani qo'yib olaman. Vagonchani qo'ymaysan. Kel bo'ldik почти. Kel bo'ldik. To'g'ringda nima narsa turibdi? Ender Dragon. Oy oy, iyi bile. Hayır. Abone olmayı. Chiqolmaysan, voy to'xta, mana shu Uy quramiz deyapman. To'xta, to'xta. Bitta zo'r kadr qilaman, zo'r kadr qilaman. Qarab tur, qarab tur. Qarab tur, obunachi, zo'r kadr. Блядь, уже. Dragonni o'ldirib qo'yganman. Obuna bo'ling. Zo'r sakrash bo'ladi, zo'r. Video bo'lib ketdi, o'sha qo'yaman. Так, streamni boshlash. E, endi dragonni o'ldirib oldingmi? Ha, ko'rmoqchi edim shuni. So, so, so. Bizda hali uchadigan qanot boru. Biz artefaktlarga o'xshab olamiz. O't qichidaman Mirzali. Ha. Abang narsa samaradi. Любой narsani qilib, uy soniki. Mirzali bizmi? Bitta odam qoldirib qo'ying. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi Mirzali. Yagona bitta narsa, agar menga bitta narsa qiladigan bo'lsa, shuni tashlayman. Ha. Ularni biz. Bo'ldi. Shu atigi bitta dona blok. Yi, ko'rinmayapti. Endi. Ko'rinmayapti, do'stlar, faqat tutun chiqyapti. Minecraft ikkinchi marta tugatdim. Tushsana. Obuna bo'ling. Vau, zo'r animatsiyasida shu. Hammaga rahmat, like va obuna bo'lsangizlar. Xayr.